ozodlikka ma'lum bo'lishicha voqea yettinchi fevralga o'tar kechasi sodir bo'lgan tafsilotlardan xabardor oltiariqlik manbaning ozodlikka aytishicha tinchlik sobiq hamza shaharchasi rodaki ko'chasi yigirma birinchi uyda yashovchi madaminovlar oilasining besh nafar a'zosi yakshanbaga o'tar kechasi chavaqlab o'ldirilib keyin yoqib yuborilgan oldiniga hamma oddiy yong'in bo'lgan va shuning natijasida ular o'lib qolgan deb o'yladi keyin ekspertiza qilingan paytda ular oldin o'ldirilib keyin uyga o't qo'yilgani aniqlangan uchta katta yoshdagi xotin qiz va ikki yosh bola o'ldirilgan dedi shaxsi sir qolishini istagan oltiariqlik manba farg'ona viloyat prokuraturasidagi ozodlik manbasi o'lganlar shaxsiga oid ma'lumotlarni ochiqladi madamidova karimaxon va uning bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda tug'ilgan qizi eldora o'ldirilgan shuningdek karimaxonning kelini bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda tug'ilgan umidaxon va uning elnora ismli besh yashar qizi hamda nurgul ismli hali ikki yoshga to'lmagan qizi ham o'ldirilgan dedi ismi oshkor qilinmaslik sharti bilan gapirgan manba ozodlikka ma'lum bo'lishicha temir yo'l sohasida ishlaydigan oila boshlig'i erkin madaminov bilan uning o'g'li elyor o'sha kuni tungi navbatchilikda bo'lishgan prokuraturadagi manba ma'lumotiga ko'ra qotillikda gumonlanib qo'lga olingan ikki yigit oila bekasi karimaxonning jiyanlari bo'lib ular o'sha kuni xolasinikida mehmonda bo'lishgan qotillar oiladagi erkaklarning o'sha kuni tunda ishlashidan xabardor bo'lishgan mehmonga kelgan ikki jiyan o'sha kuni xolasinikida tunab qolgan yarim kechasi turib avval karimaxon va uning qizi eldorani pichoqlab o'ldirishgan so'ng umidaxonning eshigini taqillatishgan umidaxon eshikni ochgan unga tashlanib yigirma to'rt marta pichoq urishgan keyin uyga kirib ikki qizchani ham pichoqlashgan keyin o'liklarni ustidan salyarka sepib yoqib yuborishgan dedi prokuraturadagi manba oltiariqdan olingan ma'lumotga ko'ra qotillar uylarning deraza va eshiklarini berkitib ketgani tufayli jasadlar yonib bo'lgach yong'in o'zi o'chgan qo'shnilar voqeadan faqat yakshanba kuni ertalab xabar topishgan prokuraturadagi manbaga ko'ra qotillikni sodir etganlikda gumonlanib hibsga olingan ikki kishi xolasining uyida moshina olish uchun yig'ilgan pul borligidan xabardor bo'lishgani va shu pulni o'zlashtirish maqsadida qotillikka qo'r ulganini bo'yniga olishgan oltiariq tuman hokimligidan olingan ma'lumotga ko'ra madaminovlar oilasi tinchlik mahallasidagi o'rta hol oilalardan bo'lib temir yo'lchilik sohasida ishlaydigan ota o'g'il topgan pulga tirikchilik qilib kelishgan va haqiqatdan ham oila a'zolari mashina uchun pul yig'ayotgani aniqlangan hozirda qotillik bo'yicha jinoyat ishi ochilgan qotillikni amalga oshirganlikda gumonlanayotgan ikki shaxsga yigirma besh yildan qamoq jazosi berilishi mumkin o'zbekistonda yigirma besh yilgacha ozodlikdan mahrum qilish eng og'ir jazo hisoblanadi bunday jazoga qasddan odam o'ldirish va terrorizmda aybdor topilganlar mahkum etiladi o'zbekistonda ikki ming sakkizinchi yilning birinchi yanvaridan boshlab o'lim jazosiga maratoriy e'lon qilingan jumladan ikki hafta avval namanganda yakunlangan mahkamada uch odamni qasddan o'ldirgan to'rt shaxsga yigirma besh yilgacha qamoq jazosi berildi sudlanuvchilar haqqulobod shaharchasida yashagan oltmish bir yashar zarifa botirova uning yigirma yetti yashar kelini nargiza va to'rt yashar nabirasini vahshiyona tarzda o'ldirib andijonsoyga tashlab ketganlikda aybdor deb topildi qotillik qurbonlari o'zbekiston ichki ishlar vazirligi jinoyat tergov bo'limida ishlaydigan militsionerning oila a'zolari bo'lgan